Assalomu alaykum qadrdonlar. Sirli odamga bir surprizimiz bor. Video davomida bilib olasizlar. Qani ketdik. Hammaning ko'ngli osmonda, men yerda yursam maylimi, ko'ngil sotilmas bozorda, ozgina kulsam maylimi. Hammaning ko'ngli osmonda, men yerda yursam maylimi. Qadrdonlar, telefon qilamiz o'sha sirli odam. Video so'ngida bilib olasizlar, xudo xolisa. Men o'sha musofir Toshkent City'ning oldiga kela olasizmi ichiga? Anaroq. Bilmaydilar hozir kesalar, xudo xolisa shu taxoy mashinasini sog'a qilib boramiz. Qadrdonlar, videoni oxirida ko'rib olasizlar. men o'sha musofir bolasi ko'p narsa ayta olmayman. Onamning esimda-ku duo. Xudo xolisa mana sponsorim Oybek ham, jamoamizning nomidan mana kompozitorimizga, Ajinoz og'amga mana shu taxoy mashinasini sovg'a qilamiz. Nima deysizlar qadrdonlar? Og'a? Joningiz sog' bo'lsin. Yaxshi kunlarda mana xudo xolisa tagidan shamollar o'tib tursin aka. Inshaalloh siz bizga xitlar chiqarishdan charchamang. Bundan ham yaxshilarini og'a sizga sovg'a qilamiz inshaalloh. Og'a joningiz sog' bo'lsin. Ikki og'iz fikringiz endi. Albatta bu narsa har bir insonning orzusi, har bir insonning yuragini qondira oladigan vaziyat. Oybek akamga katta rahmat, butun jamoadagi yigitlarga katta rahmat, Talatbek bo'lmadi, hammasiga katta rahmat. Bu sovg'ani mana shunaqa mas'uliyat bilan qabul qilaman. Xudo xolasa yaxshi hid bilan Xalqlar do'stligida konsertingizdan birinchi qadamda turib, shu sovg'ani sizga eslatib Rahmat inshaalloh. hech bir san'atkor qilmagan ishdir. Sog'liq musofir nomer 1 bo'ladi. Xudo xolisa inshaalloh.